Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Toshkentda garajining buzilishiga qarshilik ko'rsatgan ayolga qo'pol munosabatda bo'lgan ichki ishlar bo'limi xodimiga xavfsiz poytaxt profilaktik tadbirlari davomida qurol saqlash bilan bog'liq fakt aniqlandi. Taliban harakati Afg'onistonning G'azni viloyatidagi mahalliy radio stansiyalarida ayollarning ishlashiga taqiq qo'ydi. Bugun 21 avgust kuni Rossiyaning Metrovagonmash aksiyadorlik jamiyatida Toshkent metropoliteni aksiyadorlik jamiyati uchun maxsus ishlab chiqarilgan 20 ta yangi vagonlar O'zbekistonga yuborildi. Ularning 5-tasi metro poyezdi hisoblanadi. O'zbekiston sport delegatsiyasi Tokio 2020 16-chi yozgi paralimpiya o'yinlarida qatnashish uchun Yaponiyaga yetib bordi. Uka akasini ketmon bilan urib o'ldirib qo'ydi. Umumxalq obodonlashtirish xayriya hashari doirasida 500 ga yaqin oilaning xonadoni ta'mirlab beriladi. O'zbekiston orqali evakuatsiya qilinayotgan afg'onistonlik homilador ayol farzandli bo'ldi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Toshkentda garajining buzilishiga qarshilik ko'rsatgan ayolga qo'pol munosabatda bo'lgan ichki ishlar bo'limi xodimiga xizmat tekshiruvi tayinlandi. Profilaktika inspektori tomonidan janjalni to'xtatish, jamoat tartibini saqlash, vaziyatni yumshatish va holatni to'liq o'rganish maqsadida Olgaga tinchlanishi aytilgan va mahalladagi tayanch punktiga taklif etilgan. Biroq Olga ichki ishlar organi xodimining qonuniy talablarini bajarmasdan unga faol qarshilik ko'rsatgan, atrofdagi fuqarolarni o'ziga jalb qilish maqsadida baqir-chaqir qilib to'polon ko'targan. Shundan so'ng profilaktika inspektori Olgaga kuch ishlatib xizmat mashinasiga o'tkazgan. Olgaga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 194-chi moddasi 1-chi qismi hamda 198-chi moddasi bilan hujjatlar rasmiylashtirilib, o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudiga yuborilgan. Xavfsiz poytaxt profilaktik tadbirlari davomida qurol saqlash bilan bog'liq fakt aniqlandi. Olmazor tuman ichki ishlar organi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan tumanda olib borilgan profilaktik tadbirlar davomida ma'lum bo'lishicha, tumanda yashovchi 37 yoshli Otabek qurilish kompleksidagi ta'mirlash ishlari vaqtida buzilgan devor orasida qurol topib, Toshkent viloyatilik tanishi 57 yoshli Husanga berib yuborgan. Husanning uyi ko'zdan kechirilganda xodimlar o'qotar qurol 1917 yilda ishlab chiqarilgan Nagan jangavor revolveri va 14 ta o'q topishdi. Qurol va aslahalar ashyoviy dalil sifatida xolislar guvohligida olib qo'yildi. Husanga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 248-chi moddasi 1-chi qismi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi. Tergovoldi tekshiruvlar o'tkazilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 248-chi moddasiga ko'ra, qurol, o'q dorilar, portlovchi moddalar yoki portlatish qurilmalariga qonunga xilof ravishda egalik qilish mazkur jinoyatni sodir etgan shaxslarga nisbatan sud tomonidan 20 yilgacha qamoq jazosi qo'llanilishi mumkin. Toshkent shahar Ichki ishlar bo'limi axborot xizmati. Taliban harakati Afg'onistonning G'azni viloyatidagi mahalliy radio stansiyalarida ayollarning ishlashiga taqiq qo'ydi. Bu haqda TASS xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, tegishli farmon 12 avgustda G'aznida nazorat o'rnatilgandan keyin mintaqaning yangi rahbariyati tomonidan chiqarilgan. Oldinroq viloyat politsiya bo'limalaridan birining boshlig'i Muhammad Hoshim Galchining Taliban harakati qo'shinlari mintaqasining ma'muriy markaziga kirganidan so'ng darhol g'oyib bo'lgan. Ta'kidlanishicha, Galchining qarindoshlari u haqda hech qanday ma'lumotga ega emas. Bugun 21 avgust kuni Rossiyaning Metrovagonmash aksiyadorlik jamiyatida Toshkent metropoliteni aksiyadorlik jamiyati uchun maxsus ishlab chiqarilgan 20 ta yangi vagonlar O'zbekistonga yuborildi. Ularning 5-tasi metro poyezdi hisoblanadi. O'zbekiston sport delegatsiyasi Tokio 2020 16-chi yozgi paralimpiya o'yinlarida qatnashish uchun Yaponiyaga yetib bordi. Uka akasini ketmon bilan urib o'ldirib qo'ydi. Navoiy shahrida qurilishda ishlayotgan uka pul talashib akasini ketmon bilan urib o'ldirdi. Bu haqda Yangi davr ko'rsatuvida ma'lum qilindi. Ma'lum bo'lishicha, Samarqandlik aka-uka Navoiy shahridagi qurilishda ishlayotgan bo'lgan. To'satdan ular orasida 12 million so'm pul sabab kelishmovchilik kelib chiqqan. Jahl ustida uka ketmon bilan akasining bosh qismiga urish oqibatida jabrlanuvchiga ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan shifoxonada vafot etgan. Qayd etilishicha, janjal kelib chiqqanda har ikki shaxs ham mast holda bo'lgan. Ma'lumot o'rnida akaning bir nafar, ukasining esa ikki nafar farzandi bor. Hozirda ukaga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan bo'lib, tergovga qadar tekshiruv ishlari boshlangan. Umumxalq obodonlashtirish xayriya hashari doirasida 500 ga yaqin oilaning xonadoni ta'mirlab beriladi. Yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida viloyatda umumxalq obodonlashtirish xayriya hashari bo'lib o'tmoqda. Mustaqillikning 30 yilligi arafasida tashkil etilayotgan xayriya hasharida 1350 gektarga yaqin yer maydonlari obodonlashtirilgan.
qaytariladi. 950 dan ziyod qabriston, 88 ta ziyoratgoh obodonlashtirilib, 1 million ta daraxtga shakl berilib, oqlanishi belgilangan. Hashar doirasida 500 ga yaqin xonadon ta'mirlab beriladi. Buning uchun 240 million so'mdan ortiq mablag' sarflanishi ko'zda tutilgan. Shu bilan birga 1000 dan ziyod ehtiyojmand oilalarga, nogiron va yolg'iz qariyalarga qarib 150 million so'mlik moddiy yordam ajratilishi rejalashtirilgan. O'zbekiston orqali evakuatsiya qilinayotgan afg'onistonlik homilador ayol farzandli bo'ldi. Bugun butun dunyoning diqqati O'zbekistonning janubiy qo'shnilaridan bo'lgan Afg'oniston mintaqasiga qaratilgan. Mamlakatdagi hukumat almashish jarayonlari fonida ko'plab davlatlar o'z fuqarolarini hamda afg'onistonliklarni evakuatsiya qilishga kirishgan. O'zbekiston ushbu jarayonlar uchun o'z havo yo'llarini ochish orqali insonlarni Afg'onistondan xavfsiz ko'chirishga hissa qo'shmoqda. Shu bilan birga Toshkent aeroportiga qo'ngan insonlarning salomatligini nazoratga olishda ham jonbozlik ko'rsatilmoqda. Afg'onistondan parvozlar amalga oshirayotgan aeroportning o'zida Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tibbiy punkt tashkil etilgan bo'lib, unga tibbiyot va sanitariya epidemiologiya xizmati xodimlari hamda Toshkent shahar tez tibbiy yordam stansiyasidan brigada navbatchilari jalb etilgan. Tibbiy yordamga ehtiyoj sezgan insonlarga zarur xizmatlar ko'rsatilmoqda. Kuni kecha 1999-yilda tug'ilgan afg'onistonlik fuqaro homiladorlik birinchi tug'ruq 39-40 hafta tashxisi bilan tez tibbiy yordam brigadasi orqali I. Irgashev nomidagi Toshkent shahar 4-chi sonli klinik shifoxonasining tug'ruq bo'limiga yotqizilganda. Kecha oqshom ushbu muassasada 22 yoshli ayol farzandini dunyoga keltirdi. Afg'onistonlik yosh ona 3 kg 840 gram vazn bilan tug'ilgan o'g'lini o'zbek shifokorlari yordamida qo'liga oldi. U ma'lum muddat mutaxassislar nazoratida bo'lib turibdi. Andijon viloyati Shahrixondagi chorrahada harakatlanayotgan keksa yoshdagi velosiped haydovchisi boshqa bir velosipedga yo'l bermoqchi bo'lib, yo'l chetidagi chuqurlikka, ariqqa tushib ketdi.